Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda norin tayyorlaymiz. Norinni faqat molni yuragidan qilamiz. Sizda hozir bu yerda 800 gram, 900 gram, 1 kilodan sal kamroq mol yuragi. Buni hozir qaynatishga qo'yib qo'yamiz birinchi. Un kerak bo'ladi, 1 kilo un ishlatamiz. 2 dona tuxum kerak bo'ladi. Tabga ko'ra tuz, suvga xamir qilamiz. Preparatlarimiz kerak bo'ladi. Buni hozir ish jarayonida ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda biz ishimizni bismillohir rahmonir rahim deb mol yuragini qaynatishga qo'yib qo'yishdan boshlaymiz. 2 soat, 2 soatdan oshiq qaynaydi bu. Bir qoshiq tuz solib olamiz suvimizga. Yurak tusab, üstünü yapıp orta çalavda kaynatamız miltiratıp. Hamrimizi boşla olamız, yuragimiz kaynap tayyar bugünce. Kaynatışı kop koyduk, yani hamur koyalımız. İki zıvala hamur kılamız. İki tane tuxum işletemiz. Tuz solamız. Suvimizni quyib olamiz. 2-3 qoshiq salat yog'i quyib olamiz. Mana shuni deb yaxshilab bir xil tuzlarni eriguncha aralashtiramiz tuxumlari bilan birga. Xamirlarimizni mana tayyorlab oldik. O'rtacha yumshoqlikda. Endi buni salafan paketga o'rab tindirishga qo'yib qo'yamiz. Paketimizga solib tindirishga qo'yib qo'yamiz. Keyin ikkinchisini yana bir ishlov beramiz 10-15 minutdan keyin. Xamirlarimizni endi yoyishni boshlaymiz. Juda yuqori ham qilib olmaymiz. O'rtacha qalinlikda qilib olamiz. Xamirlarimizni mana shu shaklda yoyib oldik. Endi kesishga tayyorlaymiz. Kesamiz endi. Qalin nazimizni mana shu katta katta qilib xamirlarimizni 12 ga 12 yo 15 ga 15 qilib mo'ljallab kesib olamiz. Har bitta qatlarni yoyib olamiz, ustma ust qilib. Bularni ham xuddi shu tarzda kesib olamiz. Mana shu kattalikda bo'ladi. Qalinligi ham xuddi shunaqa mana. Suvimiz qaynab turibdi. Suvimizga hozir tuzini solib, qaynatib pishirib olishni boshlaymiz. Qaynab turgan suvimizga tuzimizni solib olamiz. 2,5 osh qoshiq solamiz. Tuzimizni eritib olamiz ozgina qo'zg'al.
Tamirlarimizni bismillahirrohmanirrohim deb qaynab turgan suvimizga solamiz. Juda ko'p sovarmaymiz. 4-ta 5-ta hisob tez-tez qaynatib olamiz. Bitta qo'zg'ab qo'yamiz. Yuziga qaynab chiqqani uji pishgan bo'ladi. Tamirlarimiz mana pishib chiqdi, endi olamiz buni. Ob dasturxonga yoyamiz quritish uchun. Ko'p qaynatib yuboramiz unaqa ezildirib. Pishirib olgan xamirlarimizni dasturxonlarimizga yoyib chiqamiz. Quritish uchun. Aytib o'tganimdek, xamirimiz juda yuqa bo'lishi shart emas. Mantixonimlarkidaqa yuqa bo'lmaydi, sal qalinroq bo'ladi bu. To'g'raganda ham chiroyli chiqadi shunda. Har birini shunaqa qo'yib yoyamiz. Hammasini shu tarzda yoyib quritib olamiz. Xamirlarimizni mana yoyib quritib oldik. Endi har bir qatoriga yog' surib, xamirlarimizni taxlab chiqamiz. Dasturxonda mana qurigani holati yog'lab o'p yopishtiramiz. O'zi norinda nega yurakdan desa, yurakdan ham juda yaxshi bo'ladi. Eng mol go'shidan qaraganda juda ham foydali, shifobaxsh hisoblanadi. Bozorda sotiladigan noriniz ham asosan o'zi yurak bilan jigardan bo'ladi. Zakazga ot go'shi, qazi, mol go'shini laximi undan qilsangiz, undan ham zo'r bo'ladi. Bozor yurak bo'lgan uchun xamirini faqatgina o'sha tuxum oddiy suvga qildik. O'zi aslida qazi, ot go'shi, mol go'shi qaynagan suvda ziralar bilan qaynatiladi u. Pishgandan keyin suvi suzgidan o'tkazilib, o'sha suvda o'ziga xamir qilinish kerakda aslida. Mazasi undan ham zo'r bo'ladi. Biz unaqa qilganimiz yo'q, hozir yurak qaynagan suvda to'kamiz uni, to'kib tashlaymiz, yurakni o'zini ishlatamiz. Lekin bu yurak dozidan qilsangiz ham juda ham mazali chiqadi. Xamirlari xuddi shunaqa bir xil bo'ladi. Xaltaga yaxshilab yog' surib chiqamiz. Iloji boricha yaxshi qurish kerak xamir shu yoyib qo'yganda. To'g'raganingizda chiroyli chiqadi. Negativchilar deb nega norin bunaqa bo'lmaydi deb gapirib ma'qul qilmaydi. O'sha uy sharoitida bor go'shingizdan qilsangiz bo'ladi, mol go'shi qaynatsangiz ham bo'ladi, ot go'shi bo'lsa undan ham zo'r bo'ladi. Lekin yurak, jigar ham juda yaxshi chiqishadi. Xamirni chiroyli mazali qilsangiz bozordagi kafedagilar bilan bir xil chiqadi. Mana endi to'g'rashni boshlaymiz norinda. Mana shu hajmda kichiroq kesib olamiz. Iloji boricha maydaroq qilamiz. Hozir bu uyga bo'lganligi uchun juda ham naqa mayin qilmayapman. Pichog'ingiz o'tkir bo'lsa. Maydaroq to'g'rayveramiz hammasini.
Hammasini shu shaklda to'g'rab olamiz maydalab. Buni norlarimizni to'g'rab oldik. Endi mana yurakni ham qaynatib qaynatib oldik. Endi buni sovutgichga qo'yib 20 minut endi uni tyorkadan o'tkazamiz. Tyorkadan o'tkazsangiz, to'g'rasangiz ham bo'ladi, tyorkadagi juda ham yaxshi bo'ladi. Mayda bu xamirlar bilan yaxshi birikadi. Go'shtimizni ag'darib olamiz bu tayyorkamizga. Kichkina qilib qildi bemalol aralashtirish uchun. Endi priprovalarimizni qo'shib olamiz. Murich solamiz go'shtimizga. Hozircha 2 qoshiqchada choy qoshiqchada. Maydalangan zira. Zirani kattasini solamiz, maydalangani alohida. Chunki katta zira ezilmagani bo'lsa, girtillab chiqib qoladi. Hozircha 2 sop turamiz, 2,5 ta go'shtimiz uchun bu. Buni aralashtirib olamiz. Endi xamirimiz uchun ziralarimizni solamiz, priprovalarimizni va murichimizni. Tabga ko'ra solamiz xamirimiz kam ko'piga qarab, chunki go'shtga ham soldik. Endi go'shtimizni solamiz. Endi o'simlik yog'ini xamirimiz yog'ligiga qarab qo'shib olamiz. Chunki o'ta yog'li ham bo'lib ketmasin, xamirga normal yog' surilgan. Hozircha 2,5 qoshiq qo'shib aralashtirib ko'ramiz. Norinimizni albatta qo'lda aralashtirishimiz kerak. Qo'lda aralashtirmasak, uni kattaroq idishga sol. Go'shimiz kamlik qildi, yana solamiz go'sht. Qancha go'sht solish o'zingizning ishingizda, xohlaganingizni solaverasiz. Mol go'sht ishlatasizmi, ot go'sht ishlatasizmi, uni ham tarzga ko'ra ishlataverasiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz hamma yog'ini. Bir xil qilib. Endi xamirimizdan kulchacha yasaymiz. Qazisi yo'q deb xafa bo'lmanglar. Qazi yasab beramiz hozir. Qazi yasaymiz chiroyli. Buni yoysak ham bo'ladi. Shakilda o'rab olamiz endi. Ozgina bosamiz. Mana shu shaklda o'rab olamiz. Mana norimiz tayyor bo'ldi.
kulchatoylari bilan birga piyozlari bilan albatta hamrovqat bilan norinlar bilan piyoz xom piyoz yaxshi chiqishadi. Mana xom piyozni yuziga ham murichlar sop bemalol tanovul qilishingiz mumkin. Hammaga yoqimli ishtaha xuddi shu retsept asosida tayyorlab ko'ringlar. Kanalda mehmon bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar. Izohlarni kommentariyada qoldiringlar. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Xayr.